Keling, tashrif buyuring. Xo'p, o'zi umuman o'yinchilarni kayfiyatiga keladigan bo'lsak, asta-sekin ko'rdik 2022 da kayfiyat ancha yaxshi. A'lo darajada. Xotirjamlik bor. Xuddi shunday. Ali jamoasida esa birozgina nimagadir bir xavotir sezgandek bo'ldim. Qanaqadir o'y, xayollar bor-a? Baribir Ramzesdan mana Mana o'sha o'sha qarama-qarshiliklar, mana shunday qarama-qarshiliklar bor bugun har bir jamoada bor. Marishka hamda Bonika qarshiligi. Aynan mana shu qarshilikka ham biz o'yinda e'tibor qaratamiz. WoW kartasida mana o'yinchilar o'zlarini devayslarini albatta ushlagan holda o'yinda menimcha mashg'ulotlarni o'tkazishyapti hozircha. Hasan Pekic, Lapar jamoasi o'yinchisi namoyish etilyapti. Aynan turnir reglamenti shunga o'yindan keyin to'xtalamiz. O'yin boshlandi. Birinchi kartaga qarshi 2022 jamoasi Lapar Davronni o'z holatida Makaron kalla nok holatida bu 22 endi menimcha o'zlarini niklarini yozishmagan. Mana Ramzes o'zi nikida, ya'ni Zabudu bu hozir aniqlashtirib olamiz. o'yin davomida aniqlashtirib olamiz albatta va Lapar jamoasi o'yinchilari juda tezlik bilan birinchi raundni berib qo'yishmoqda. Xo'p do'stlar, ko'rib turganimizdek 14 ta raund davom etadi va hozircha endi ikkinchi raund ham start oldi. Ramzes anchagina yaqin kelib oldi raqiblari tomonlama. Ramzes o'zi ancha ochiq o'yin ko'rsatmoqda. Xuddiki birinchi raundda ham ko'rdik, hech qanday qo'rquv yo'q. Uni xuddiki bugun hech kim to'xtata olmagandek, to'xtata ololmagandek. Ramzes hayashkalar uloqtirishni boshladi. Lapar Davronning holatga uchatildi. Dinay esa hozircha ortdan turib spreylar ajoyib coverlar bor. Stanokmi hozir Ramzes nima qilib tashlayapti? O'zini xuddi PMCL, PMGC o'yinlarida ishtirok etayotgandek tutayotganligini ko'rishimiz mumkin. Lapar o'yinchisi Crash hozir Ramzesga qarshi, lekin yani Zabudu Ramzesga ortdan yordamlashib yubordi va 2-0 hisob. 2-0 juda ham tez va siz boyaginazdek aytib o'tganingizdek 2022 men shunchalik qiyinchilik ham uchramaydi degan edingiz. Shu xuddi o'sha so'zlaringiz o'z so'zini aytmoqda hozircha va bizda esa 3-raund start olganligini ko'rib turibmiz. Niklar esa 2022 da biroz keyin bilib oladi. Aynan qaysi o'yinchi, qaysi biri Dinay, qaysi biri Aslanboy, qaysi biri Makaron kalla bu Hasan Pekic. Menimcha tushunib oldik. Crash o'ziniki bilan hozir ajoyib zajim Lapar Davron bir o'yinchini, ya'ni Zabuduni nok holatiga keltiryapti. Ramzes transportga o'tirdi va burchakka olish uchun yetib keldi. Juda ham low HP da. Aynan uni pozitsiyasiga Hasan Pekic bosim uyushtiryapti. Hozir birga bir fight ko'ramiz. Ikki o'yinchi hammasi low HP edi va Hasan Pekic'ni qo'li balandroq kelyapti. Ramzes nok holatida Ramzesni ko'tarib ola olmaydi sheriklar. Sababi aynan o'sha pozitsiyadan biroz uzoqroqda joylashib turishgan edi. Hasan Pekic pozitsiyasiga granata ajoyib yetib keldi-yu, lekin nokgacha yetarli bo'lmadi. 3-3 fight ko'ramiz jamoalar ishtirokida. Yo'q, to'rga ekan. Lapar Davronni hozircha yo'qotishlar yo'q. Mana bu hayashka bitta nok ham bo'ldi. Lapar Davronning hozircha nok holatiga uchragan o'yinchi bor. Va sekin-astalik bilan burchak olishni boshlash kerak 2022 Team jamoasi o'yinchilari va shuni harakatini ham boshlashayotganligini ko'rib turibmiz. Dimlar uloqtirildi. Ramzes esa maksimal darajada hozircha o'z jamoadoshlariga informatsiyalar berishga harakat qilib ko'radi. Ya'ni Zabudu o'z yurishini boshlagan va Makaron tomonidan noholatga uchatilmoqda. Qolgan o'yinchilarni ham hozir parishlar berishga harakat qilib ko'radi. Dimlar ichiga spreylar uloqtirish boshlandi. Makaron davom ettirmoqda. Hozir o'z raqibini yana bir raqibini holatga uchatib qo'yishi mumkin edi, lekin yo'q, Ospreyni boshqa yo'nalishga jo'natib yuborganligini ko'rmoqdamiz, lekin Dinay oxir-oqibat baribir ham holatga uchratildi. Hozir mana endi qiyinchiliklarga duch kelishyapti 2022 jamoasi, ya'ni Zabudu yana nok holatida. Hozirgina Marishka uni ko'tarib olgan edi va Marishkani o'zi ham juda ham qiyin vaziyatga tushib qoldi va birinchi ochkoni qo'lga kiritishyapti Lapar jamoasi o'yinchilari. Hisob biroz bo'lsa ham qisqardi, 2-1 ko'rinishiga keldi.
Va menimcha juda ham qiziq bo'lyapti. Erangel kartasini ayrim hududlarida mana shunday faytlar bo'lib o'tyapti. Bu juda ham qiziq. Endi hisob hozir nechigacha davom etadi? 10 raund. Best of 3. Degani 10 raunddan keyin bilaman. O'zi birinchi 8 da qo'lga kiritib olgan jamoa g'alabani qo'lga kiritib ketishi mumkin va Everestda yana janglar ko'rishimiz mumkin. Tezlik bilan. Yana tezlik bilan yakunlab qo'yishmoqda 2022 tim jamoasi o'yinchilari. Va kadrlardan azizga bilib oldimki, birozgina menimcha aniqlik kiritadigan bo'lsak, Fin aynan Yan Nezabudu. Nickname'ida, Dinayda esa Aslanboy bo'lishi kerak. Katta ehtimol bilan. To'g'ri. To'g'ri, mana shunday holat bo'lishi mumkin. Va yana bir raund boshlandi. Hasan Pekkejning holatida Ramzes hozircha o'z raqibi pozitsiyasini o'rganyapti, qidiryapti. Bonika Hasan Pekkejni ko'tarib olish uchun yo'l oldi. Aynan Lapar o'yinchilari pozitsiyasiga 20 jamoasi o'yinchilari tomonidan granatalar uchib kelayotganida Crash ajoyib tarzda raqibini nok holatiga keltirdi va o'z pozitsiyasini o'zgartirish uchun harakat qilmoqda. Aslanboy hozir burchak olganini ko'rishimiz mumkin. Juda ham yaqin kelib oldi raqiblariga va u nok holatiga keltirilmoqda. Lapar o'yinchilari low HP'da ehtiyot bo'lishlari kerak. Yuqorida Marishda o'z sherigini ko'tarib olganligini ko'rishimiz mumkin. Ramzesdan yana bir nok. Hasan Pekkej nok holatiga keltirildi va shu zahoti dabit qilib yuborilyapti. Ikkita o'yinchi qoldi Lapar jamoasida. Crash Bonika bilan birgalikda. Bonika noqolis kuchatildi. Crash TDMdagi piklar yordam beradimi deb o'ylaganim, lekin unday bo'lmadi. TDMda endi arena boshqacha o'zi. U yerda o'yinchilar bilishadi, qaysi paytda pikni amalga oshirish kerak, qaysi paytda save holatida o'ynash kerak. Lekin bu yerda klassik matchda bo'layotgan payt kimdir bitta spot uchun kontest olib boradi-ku, xuddi mana shunday holat yuzaga keladi. Lapar Davron yana nok holatida va biroz bo'lsa ham ustunlik 2022 jamoasiga o'tayotganligini ko'rishimiz mumkin. Ramzesdan granata va u otgan granata pozitsiyasida hech kim yo'q edi. Crash ham nok holatida va Ramzes bosimni boshlab yubordi. Ikkita noki bor Lapar jamoasini Davron dabit qilib yuborilyapti. Marishka hamda Bonika faytini ham ko'ramizmi? Ramzesni holatiga keltirib qo'yishdi. Aslanboy esa Bonikani holatiga keltirdi. Marishka yaqinlashib olyapti va Ramzesni ko'tarib olayotganligini ko'rishimiz mumkin va bo'ldi. Bu raund ham yakuniga yetdi va 2022 yana bir ochkoni qo'lga kiritmoqda. 2022 jamoasi o'yinchilarida anchagina to'xtatib bo'lmayapti. Aynan Ramzesni o'z faytlarga yaqin o'ynayotganligini ko'rib turibmiz. Va Ramzes hayeshkali uloqtirishni boshladi. Uning ortidan Aslanboy ham shu tayming bilan hayeshkali uloqtirib olganligini ko'rib turibmiz. Boynika noholat kuchatilmoqda. Ramzes birozgina ortga qochishga majbur, chunki Lapar o'yinchilari bosim o'tkazishni boshlashmoqda. Ular ham Ramzes spreylari bo'ldi. O'z raqibini noholat kuchatib qo'ydi va Lapar jamoasi o'yinchilari endilikda duo holatida qolib ketishmoqda. Boynikani hech qanday qutqarib olisha olmaydi. Makaron yaxshi hayeshka. Makaron ham noholatiga uchratildi va Ramzesdan klach ko'ramizmi degan moqchi edimki, lekin yo'q. Finda o'z yakuniga yetkazib qo'ymoqda. Ramzesni umuman to'xtatib bo'lmayapti. Stop knopkasini u uyga tashlab kelgan. Ramzesni shu nok holatiga tushib qolganda ko'tarib turadigan o'yinchi bo'lsa bo'ldi va bu o'yinchi bor. Marishka mana shu ish bilan shug'ullanyapti ko'p vaziyatlarda. Yana bir raund start oldi do'stlar. Ramzes o'z HP-larini yaxshi ko'rinishga, to'liq ko'rinishga keltirib olyapti va sekin-asta bosimni amalga oshirishi mumkin. Davron nok holatida, endi nok holatidagi o'yinchilar 2 kishini tashkil etadi. Lapar jamoasida Bonika hamda adashmasam Hasan Pekkej qoldi. Yana bir nok yoki dabit qilib yuboryapti. Hattoki Ramzes hozir biroz oshirib yubordi. Endi bu yerga erkalab ketdi Aslanboy va mana o'sha erkalikning oqibatida hozir bir ochkoni boy berishdi. Va bundan Lapar jamoasi o'yinchilari ajoyib tarzda foydalanib ketishmoqda. To'g'ri, endi 2022 jamoasi hozir oldinda o'zlarini shunchadan bemalol his qilayotgan bo'lishlari mumkin. Yana bir boshqa pozitsiyadagi round fight start olyapti.
2022 jamoasi o'yinchilari raundda, ya'ni safe pozitsiyada, Lapar o'yinchilari esa tashqaridan aynan mana shu pozitsiyani tortib olish uchun fight olib borishadi. Marishka nok holatiga keltirildi, shu zahotda tabit qilib yuborildi. Lapar o'yinchilari o'zlarida ishonch paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Aslanboy ajoyib. Davron Boyka! Omad keldi hozir. Aslanboy nok holatiga keltira olmadi. Davron kirmoqchi, lekin Aslanboy kutib olish uchun tayyor. Crash dabit qilib yuborilyapti. Va bittagina Davron qoldimi hozir Lapar jamoasida? Menimcha shunaqa. Aslanboy va Fin o'sha legendarniy duo va o'z yakuniga yetkazib qo'yishmoqda 9-raundimizda va bu hisoblarga menimcha 7-raund yozib qo'yishdi. 7-shot ham yozib qo'yishdi. Boynika Asafda Lapar jamoasi o'yinchilarida ko'proq harakat qilmoqda Boynika, chunki boyagina bundan 1 raund oldinda ham ko'rganda Boynikada 2 ta kill point bilan yakunlab qo'ygan edi. MVP, karta MVP'si bo'lgan edi. Va Marishka esa boya aytganingizdek ko'tarib turibdi o'yin. Bizda tinglar bilan muammolar birozgina bo'lmoqda. Menimcha o'ziga keldi. Lapar Davron nok holatida, Marishka javob tariqasida nok holatiga keltirilyapti va birgina Fin qoldi. 2022 jamoasida hozir Bonika yoki Davronni ko'tarish uchun harakat qiladi. Bemalol ko'tarib olsa bo'ladi, sheriklari bor ekan qanotda. Finning pozitsiyasi haqida hozircha ma'lumot yo'q edi. Endi esa transport tovushlarini eshitishdi. Fin masofani uzoqlashtiryapti. Bu juda ham to'g'ri qaror. Uzoqroqdan o'yinchilarni bitta-bitta albatta nok holatiga keltirishi mumkin. Ustiga ustak mana bunday safe pozitsiyaga Compoundga yetib kelib olganligi unga ustunlik berish ehtimoli yo'q emas. Setaplarni ko'rishingiz mumkin. Bilan harakat qilyapti Lapar Davron. Hozir yana nok qabul qilib olishi mumkin. Ko'ramiz. To'rga bir fight, lekin Lapar jamoasi o'yinchilarida menimcha transport bilan muammolar bor. Fin emulyatorchi bo'lgan deb ta'kidlab o'tgan edik va u aynan kompyuterda mana shu o'yinni o'tkazyapti. Bizga aynan kadrlar namoyish etib o'tildi va juda ham qiziq va yana bir shu o'yinchiga, ya'ni Bonikaga e'tibor qaratdim boya. Bonika telefonda o'ynar ekan. Ko'p, ya'ni content makerlar, streamerlar ko'proq shu planshetda o'ynashadi, foydalanishadi planshetlardan, lekin albatta telefonda o'ynayotganligi bu e'tiborga sazovor jihati. Streamlarda lekin planshetda ham harakat qilib turadi. Lekin bugun professional o'yin ko'rsatay deb kelgan, menimcha o'shaning uchun aynan yakunlab qo'yishmoqda. Lapar Davron jamoasi o'yinchilari birozgina uyg'onishmoqdaki, lekin qandaydir bir kechroq, chunki 2022 tim jamoasi o'yinchilari o'z nuqtasiga yetkazib qo'yishga juda ham yaqin turibdi ekan. Bittagina shot va ular bu karta g'olibiga aylanishlari mumkin. Hozir agar Lapar o'yinchilari ochkolarni tortib olishda davom etishsa, Finnok holatida javob tariqasida Ramzes Davronni nok holatiga keltirdi va Hasan Pekech pozitsiyasiga qo'shni amalga oshiryapti. Hasan Pekech ham nok holatiga keltirildi. Ramzesni mana endi yana uyg'onayotganligini ko'rishimiz mumkin. Hasan Pekech dabit qilib yuborildi. Bonika hamda Crash qolayotganligini ko'rishimiz mumkin. 2 fight ekan. Marishka hamda Fin ham yopilib ketgan. Crashni Ramzes ajoyib tarzda mana bu barmoqlari bilan mana shu device bilan nok holatiga keltirdi va birgina Bonika qolyapti. Ko'ramiz Bonika nima qila olar ekan. Ramzes o'z raqibini Crashni dabit qilib yubordi. 2 ga 1 fight bo'ladi. Bonikaga ketdi hozir. Qiyin. Lekin olib chiqib ketganda hozir kulminatsion bir vaziyat bo'lgan bo'lardi. Ramzesni nok holatiga keltirib qo'yishini o'zi ham bir, lekin uni uddaladi. Bir raund uddaladi. Compound ortida bo'lib o'tgan fightda. Va bizda 12-raund 8-3 hisob.
Lapar jamoasi o'yinchilari anchagina ortda qolib ketgan. Ramzes yana ochiq maydonda, yana katta sahnada qayerga uloqtirishni boshlamoqda. Lapar Davron jamoasi o'yinchilari tomonlama. Lapar Davron esa yana nok holatida. Crash juda ham low HP holatda. Crash tomonidan bosim boshlangan. Crash o'zi sog'liq holatida qolib ketmoqda. Menimcha bo'ldi, yakunlanadi. Hozir o'yin nima qilishmoqchi? Skоворodkami? Yo'q. Lekin bir harakat qilib ko'rdi menimcha. 9-3 hisob. 9-3 hisob. Va 2022 Sim jamoasi o'yinchilarini tabriklab qo'ysak ham bo'ladi, Aziz aka. Menimcha shunaqa, lekin biz albatta 14 ta raundning oxirigacha tomosha qilamiz do'stlar. Marishka Ramzes, Marishkani tushirib olishdi transportdan. Ramzes endi albatta o'ch olish uchun mana bunday pushlarni amalga oshiradi. Judayam tez. Bir adashmasam 10 sekundda 15 sekundda yakuniga yetdi mana shu raund. Juda ham tez yopib yuborishdi raqiblarni. Yana bir raundga biz yetib kelyapmiz. 14-chi, ya'ni oxirgi raund bo'lib o'tadi. Jamoalar o'rtasida hisob esa 3-10. Lapar jamoasi o'sha raundni o'z hisobiga yozib olishga muvaffaq bo'ldi. Endi o'yinlar oldidan baribir fikrlar bildirib o'tgan edik. 2022 jamoasini qo'li balandroq ko'rinyapti deb, Marishka nok holatida, Davron ham nok holatida. Hozir Marishkani ko'tarib olishadi. Yo'q, Davron nok holatida emas ekan, yoki nokmi? Yo'q, Marishkani ko'tarib o'zimdan timing ham yo'qotishmoqchi emas 2022 jamoasi o'yinchilari. Va qayerga uloqtirish boshlandi. Yana bitta nok amalga oshirilmoqda. Lapar jamoasi o'yinchilaridan Boynika ham nok holatiga uchratildi va so'nggi o'yinchi Makaron qiyin, bu yerda hozir qiyin, juda ham qiyin va bo'ldi. 2022 Sim jamoasi o'yinchilari winner qo'liga kiritib chiqmoqda. Albatta, ajoyib to'qnashuvni biz guvohiga aylandik. Mana bu jamoa, ya'ni 2022 jamoasi birinchi o'yinda o'z o'yinlarida albatta g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Ramzes, Marishka, Fin, Aslanboy. Ularni albatta mana shu qo'lga kiritilgan g'alaba bilan albatta tabriklab qo'yamiz. Chatda ham aynan mana shu jamoani o'yinchilarini muxlislari juda ham ko'p kuzatib boryapmiz, e'tibor qaratyapmiz. Aslanboy deb yozishyapti, 2022 Sim deb yozishyapti. Alini muxlislari borligini ko'rishimiz mumkin. Va birinchi to'qnashuv yakuniga yetdi do'stlar. Oldinda yana jamoalarimiz bor. 6 ta jamoa bor va biz mana shu jamoalar o'rtasidagi o'yinlarni kuzatishda davom etamiz. Ramzes o'z aksessuarlarini yig'ishtiryapti, lekin hali oldinda ularning yana o'yinlari bor. Albatta, raqiblari hozircha kim bo'lishini biz ham bilmaymiz, ular ham bilmaydi, lekin